To yetim bo'lmay kishi bilmas atoni qadrini, jonu dilda tarbiyat qilg'on anoni qadrini. Bilmagay hech kim aka birlan ukoni qadrini, bir necha xishu taboru akraboni qadrini. Ajragay bilgay aka birlan ukoni qadrini. Bu jahonda ba'zilarni ayladi tirnoqqa zor, ba'zilarga xoliqim farzand berdi beshumor. Ba'zini qildi aziz, bir nechalarni qildi xor. Har na qilsa xoliqim, shukr aylagil laylini xor. Bil hazini sidq ila shukri xudoni qadrini. Hazini. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan yana o'zining barcha uchun birdek qiziqarli va kerakli ma'lumotlari ila siz sevgan ardog'ingizdagi kanal Turfa olam. Bugungi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga insonni baxtga yetaklovchi xislatlar haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Marhamat. Mustahkam iymon, sog'lom e'tiqod, ezgu amallar, savobli ishlar. Insof, vijdon, adolat, xolislik. Ilm, ma'rifat, odob, axloq. Mehr, muhabbat, rahimdillik, halollik, pokdomonlik. Ozodalik, hayo, ibo, iffat. Sabr, toqat, bag'ri kenglik, saxovat, himmat. Kamtarlik, kamgaplik, odamiylik, insonparvarlik. Mardlik, rostgo'ylik, to'g'rilik, g'ayrat, shijoat, mehnatsevarlik. Mehmon do'stlik, shukr qilish, tilni tiyish, sir saqlash, va'daga vafo qilish, xayrixohlik. Ishonch ila ayta olamizki, mavzu bo'yicha yetarlicha va aniq ma'lumot taqdim qila oldik. Turfa olamda qoling. Siz uchun qadrli ma'lumotlar hali oldinda.